1980 yil. Rossiya. Bir qari odam ruhiy kasalliklar shifoxonasiga tushadi. U 16-qavatda kimdir derazalarni sindirib o'tmoqchi deb o'ylaydi. Keyinchalik ma'lum bo'lishicha, uning tepa qavatida bir ayol yashagan. U shizofreniya bilan kasallangan va qariya lazer yordamida uni devorlarini yorib o'tayotgandek tuyuladi. U gantelni arqonga bog'laydi va qariyaning derazalarini sindira boshlaydi. Aslida nima bo'layotganini tushunmay, biz qandaydir ertaklarga ishonamiz yoki o'zimiz o'ylab topamiz. Odamlarga, hatto butun bir millatga tamg'a bosamiz. Yahudi xalqi haqida ehtimol eng ko'p asotirlar o'ylab topilgandir. Nima uchun va qanday qilib ular bilan nima sodir bo'ladi? Nima uchun ular juda boy ekanliklari haqida ko'plab noto'g'ri tushunchalar bor. Keling, birgalikda Yahudi xalqini boshqaradigan amaldagi eng muhim tamoyillar bilan tanishamiz. Birinchisi va insonni kuchli yoki aksincha zaif qiladigan asosiy tamoyil oddiy eshitiladi. Sha'ning va qadr-qimmatingni asra. Nomusni saqlagan holda o'zini kamsitishlarga yo'l qo'ymaslik. Sizni mensimaydigan odamlarni hayotingizdan olib tashlang. Har gal kimdir sizga yomonsan, muvaffaqiyatga erisha olmaysan degan sari siz kichkinalashib boraverasiz. O'zingizga ishonchingiz yo'qoladi. Aynan o'zingizga ishonchingiz bu hayotda sizni shakllantiradi. Nimaga ishonsangiz, shu narsaga erishasiz. Biz kuchga juda ko'p e'tibor qaratamiz. O'ylaymiz, biz juda ko'p narsani bilamiz. Lekin nega boshqa odamlar bizni kamsitishlarga yo'l qo'yamiz? Ya'ni, tushunish kerak bo'lgan birinchi narsa, boshqa odamlar sizni kamsitishiga yo'l qo'ymaslikdir. Agar bu odamlarni hayotingizdan olib tashlay olmasangiz, ularni bee'tibor qoldirishni o'rganishimiz kerak. Iltimos, men bilan bunday gaplashmang. Iltimos, endi menga bunday ohangda yoki bunday so'zlarni aytmang. Bizni yo'q qilib yubormasliklari uchun bu so'zlarni talaffuz qilishga qodir va kuchga ega bo'lishingiz kerak. Qadr-qimmat haqida ikkinchisi esa, doim tozaligingizcha qoling. Birinchi biznes ustozim menga dars berganida, men uning oldiga keldim va deyarli ko'zimda yosh bilan u yerdagi odamlar men haqimda nimalardir deyishayapti dedim. U esa, agar pok bo'lsang, kir senga hech qachon yopishmaydi dedi. Yillar o'tadi, hammasi o'z o'rniga, o'z joyiga tushadi va siz hech narsani isbotlashingiz shart emas. Siz toza bo'lsangiz, odamlar sizning pokligingizni bilishadi. Shuning uchun hech qachon o'zingizni kamsitishlariga yo'l qo'ymang va har doim o'zingizni pok saqlang. Shunda sizga har qanday axlatlar yopishmaydi. Shirin bo'lmang, yeb qo'yishadi. Achchiq ham bo'lmang, tupurib tashlashadi. Hammani rozi qilishga urinmang. O'zingiz bo'ling. Ikkinchi tamoyil, qiyinchiliklarni sevishni o'rganish. Odamlar ustingdan kulishlari yomon emas. Ustingda yig'lashsa yomon. Biz tirik ekanmiz, nimanidir o'zgartirishimiz mumkin. O'lgandan keyin hech narsani o'zgartirib bo'lmaydi. Shu uchun ham qiyinchiliklar yomon emas. Ular orqali harakat qilishni, ya'ni ularga to'g'ri munosabatda bo'lishni o'rganish muhim. Chunki hayotimizdagi barcha vaziyatlar orqali ularga to'g'ri munosabatda bo'lishni o'rganishimiz kerak. Taqdir nima? Taqdir har bir o'tayotgan kun, hayot yuboradigan holatlarga bo'lgan munosabatimizning har soniyasidir. Bizning vazifamiz bu vaziyatlarga qanday qilib to'g'ri javob berishni o'rganishdir. Uni qanday o'rganish kerakligi haqida 3-chi tamoyilda gapiraman. Lekin biz doimo yiqilamiz, qoqilamiz. Biz yiqilganimizda yotib qolish emas, balki o'rnimizdan turib, maqsad sari yo'lda davom etishimiz muhim. Turing va davom eting. Bu hayotda to'g'ri yashashning yagona yo'li. Hamma yiqiladi. Har bir muvaffaqiyatli odam qoqiladi. Lekin mag'lublar yotgani bo'yi qoladi. Bu men uchun emas deyishadi. Muvaffaqiyatli odamlar esa o'rnilaridan turib, yana harakat qilishda davom etadilar. Bir yaxshi do'stim, endigina YouTube ustida ishlay boshlaganida, video ostida qanday izohlarni ko'rmagan deysiz? YouTube'ni tark et. Sen butunlay nolsan, qanday gapirishni bilmaysan, ammo bugunga kelib, u juda mashhur bloger. Undan ham mashhurroqlar aynan unga murojaat qiladi. Chunki u eng yaxshi YouTube ekspertlardan biri. U bir marta yiqilib, o'rnidan turdi va davom etdi. Tahlil qildi, o'rnidan turdi va yana davom etdi. Qanday qilib mukammallikka erishdingiz deb so'rashganida, men bir xil xatoni 2 marta qilmaganman deb javob bergan. Buning uchun esa biz hayotimiz yuboradigan sinovlarga
to'g'ri munosabatda bo'lishimiz va shu barobarida uchinchi tamoyilni o'rganishimiz kerak. Kimdir olmoslari kamligidan, boshqalari sho'rvasida loviya kamligidan noliydi. Bor narsalarni qadrlashni o'rganing. Uchinchi tamoyil: kitoblarga muhabbat qo'ying. Qanday qarorlar qabul qilishimiz boshimizga qanday dastur yuklanganiga bog'liq. Ikkinchi tamoyilda biz bunga biroz to'xtalib o'tdik. To'g'ri qaror qabul qilish qobiliyati bizning taqdirimizni belgilaydi. Prezident emas, mamlakat emas, ba'zi sirli kuchlar ham emas. Ya'ni bizning qaror qabul qilishimiz bilimimizga bog'liq. Yahudiylarda xuddi shunday. Nega ular baxtli yoki nega men ularni baxtli deb o'ylayman? Chunki ular ko'p o'qiydigan millat va ular u yoki bu voqealarga qanday munosabatda bo'lishni yaxshi bilishadi. Sizning boshingizda nima borligi, siz qanday munosabatda bo'lishingizni belgilaydi. Shuning uchun har qanday odamning vazifasi kitob o'qishdir. Taqdirim men xohlagandek yaxshi tarzda rivojlanishi uchun qanday munosabat bildirishni bilishim kerak. Kuniga 15 daqiqami, 30 daqiqa o'qiysizmi? Hammasi o'zingizga bog'liq. Yagona savol: miyangizga qanday ma'lumot joylaganingizda, nimani tomosha qilayotganingiz va qancha vaqt sarflayotganingizda. Hech kimni ayblamaslik, kelajagingizni qurish, o'zingizni tarbiyalash uchun har kuni o'qishga vaqt ajratishni o'rganing. Odamlar pul yetishmasligidan shikoyat qiladilar, lekin negadir hech kim bilimi kamligidan shikoyat qilmaydi. Bilim ko'paysa, u faqat pul beradi. Balki katta pul ishlash imkoniyati tug'ilar. 4-chi tamoyil: mehnatingizni va topgan pulingizni qadrlang. Yahudiylarning ochko'zligi haqida ko'plab afsonalar mavjud. Agar biroz boshqacharoq qaralsa, bu odamlar topgan pulini qadrlaydigan odamlardir. Har qanday aqlli odam topgan pulini qadrlashi kerak. Pulni behuda isrof qilish shunchaki ularni tashlab yuborishdek ahmoqlikdir. Bodo Shefer yaxshi misol keltiradi. U: siz do'konga kirdingiz. Bir narsani sotib olish yoki olmaslikni bilmayapsiz. Shunda men buni sotib olmoqchimanmi yoki menga bu zarurmi deb o'zingizdan so'rang, deydi. Agar xohlasangiz, sotib olmang. Agar zarur bo'lsa, sotib oling. Yahudiylar bu o'z pulini, ishlab topgan pulini qanday qadrlashni biladiganlardir. Ular pullaridan to'g'ri foydalanishni biladilar. Siz qila oladigan birinchi narsa Vavilonlik eng boy odam kitobini o'qish. Ikkinchisi esa ishlab topgan pulingizni 10%ini alohida hamyonda saqlashni boshlashdir. Pul biroz to'planadi. Sizda kapital paydo bo'ladi. Men ushbu kitobni birinchi marta o'qiganimdan keyin pul yig'ishni boshladim. Bir necha yildan so'ng ma'lum miqdordagi pulni yig'dim va birinchi biznesimni ochdim. Mening birinchi biznesimning boshlanishi mana shunday sodir bo'lgan. Vaqt o'tdi, qattiq ishladim. Nimalardandir voz kechdim. Muvaffaqiyat darhol kelmadi. Lekin bu meni aynan hozirgi insonga aylantirdi. Pulingizni boshqarishni o'rganish juda muhim. Esingizda bo'lsin, ortiqcha sarf-xarajat yigitning saxiyligidan dalolat bermaydi. Ko'pincha bu ahmoqlik ko'rsatkichidir. 5-chi tamoyil: keksalarni hurmat qiling. Men buni eng muhimlardan biri sifatida baholagan bo'lardim. Chunki hayotimizda nima sodir bo'lishi bizning bilimimizga bog'liq. Oqsoqollar esa bu bilimlarni bizga o'rgatishlari kerak. Bu dunyoda sodir bo'layotgan voqealar, falokatlar, kuzatayotgan tanazzullarimizning barchasi biz ushbu bilimlarni o'zimizdan oldingilardan olmaganimiz tufayli sodir bo'lmoqda. Yahudi xalqini boshqalardan ajratib turadigan narsa ularning oqsoqollar va donishmandlar bilan aloqalarini saqlab qolishganidadir. Donishmandlar esa yosh avlodni tarbiyalaydi. Rus millatini yoki nemis millatini oling. Keksa aholi qatlamiga ular shunchaki e'tibor bermay qo'yishdi. Endi yoshlar o'zi ilm izlashi kerak bo'lyapti. Biroq ijobiy jihatini ham ta'kidlash kerak. Bu zimmamizga bilim olish, donishmand bo'lish va bu bilimlarni bizga ergashuvchi o'sib kelayotgan avlodlarga yetkazish kabi katta mas'uliyatni yuklaydi. Demak, donishmand bo'lish, bilim berish har bir insonning muqaddas burchidir. Bu biz qilishimiz kerak bo'lgan narsa. Birinchidan, biz bilimlilarni hurmat qilishimiz, oqsoqollarni topishimiz, ulardan maslahat olishimiz kerak. Donishmandlar bizga ilm o'rgatishadi. Shunga mos ravishda bu bilimlarni butun dunyoga yetkazishni ham o'rganish kerak. Chunki baxtli bo'lganimizdan keyin, ha, bu bizning maqsadimiz, bu bizning burchimiz.
bizga ergashganlarga baxtli bo'lishlariga ham yordam berishimiz kerak. Agar siz hozir keksalarni hurmat qilmasangiz, kelajakda sizni ham hurmat qilishmaydi. 6. Tamoyil. Ayol yoki rafiqa tanlashda e'tiborli bo'ling. Chunki noto'g'ri tanlov falokat bo'lishi mumkin. Men vaqti-vaqti bilan rafiqalarini noto'g'ri tanlagan odamlarni uchratib turaman. Ular hafsalasi pir bo'ladi. Men endi turmush qurmayman deydi. Qo'rquv paydo bo'ladi. Internetda juda ko'p ma'lumotlar uchraydi. Yoshlar esa buni o'qiydilar. Hali turmushga chiqmaganlar ham allaqachon buni istamaydi. Ammo shuni bilingki, turmush o'rtog'ingiz sizga yordam beradi. Bilimimiz yetarli emasligidan, noto'g'ri tanlov qilganimizdan, aql bilan tanlamaslik oqibatida xatoga yo'l qo'yamiz. Bu bizni yomon kelajakka olib boradi. Shuning uchun qalliq tanlashga aql yordamida yondashishimiz kerak. Tuyg'ular bilan emas, balki kalla bilan tanlash muhim. Yomon xotin yomg'irdan ham battar. Yomg'ir seni uyga, yomon xotin uydan haydaydi. 7. Tamoyil. G'iybat. Siz o'ylashingiz mumkin. Xo'p, men birovni tanqid qilishimning nimasi yomon? G'iybatning nimasi zararli? Aslida bu yerda juda ko'p narsa bor. Har safar kimdir haqida gapirganda, biz o'zimizda izlar qoldiramiz. Bizning odatlarimiz qalbimizga chuqur muhrlangan tamoyillardan shakllanadi. Ya'ni biz odatlarimizga ko'ra harakat qilamiz. Yolg'on gapirayotgan odamda bu illat hisoblanadi. Bu qalbingdagi chuqur izdir. Agar kimnidir tanqid qilsam, ong ostida chuqur iz qoldiraman. Demak, kelajakda mening ruhiyatim ongimdagi qolgan aniq chuqur izlarni o'qiydi. Men ham xuddi shunday harakat qilaman. Ya'ni kimdir haqida u yolg'on gapiradi, u va'daboz deya unga mag'zava ag'darishni boshlasam, men ham o'z ongimda shu mag'zavani olib qolaman. Men ham kelajakda shunday harakatlarni sodir qilaman. Shuning uchun ham g'iybatdan uzoq yuring deyiladi. Nimaga uzoqroq yurish kerak? Chunki men ham ertaga xuddi shunday qilishni boshlayman. Agar siz aksincha o'sishni istasangiz, odamlarning yaxshi tomonlarini toping va uning yaxshiligi haqida gaplashing. U sizning ongingizda muhrlanadi. Agar kimnidir ijobiy tomonlarini bilsangiz, ayting, buni ko'rsating. Bilasanmi, u qanday ajoyib odam, muomalasi ham go'zal, xulqi ham havas qilgudek deng. Boshqa insonning yaxshi tomonlari haqida qancha ko'p gapirsangiz, ongdagi ijobiy muhrlar shunchalik ko'payadi. Xuddi shu ijobiy izlar ongingizda qoladi va siz bunga mos harakatlana boshlaysiz. Do'stlar davrasi sizning qanday yashashingizni aniqlab berishi bejiz emas. Do'stlarni yaxshi ko'chat kabi tanlang. U hosil berishi kerak. Agar hayotingizda chirigan ko'chat tanlasangiz, hosil yaxshi bo'lmaydi. Yaxshi do'stlarni tanlang. Agar g'iybatchi do'stlaringiz bo'lsa, unda siz bunday do'stlar bilan muloqot qilishni to'xtating. Chunki bu sizning hayotingizdagi ta'msiz mevaga aylanadi. Ehtiyot bo'ling. Xudo insonga kamroq gapirib, ko'proq tinglashi uchun ikkita quloq va bir og'iz ato etgan. 8. Tamoyil. Oilaviy qadriyatlar. Yahudiylar aytganidek, bolani yaxshi maktabga berish yoki ko'p pul bilan ta'minlash qadriyatlar, tamoyillar, e'tiqodlar kabi muhim emas. Chunki bizning e'tiqodlarimiz biz yashayotgan dunyoni shakllantiradi. Shuning uchun birinchi navbatda o'zingizga to'g'ri tamoyillarni qo'ying. Bolalaringizga qanday ta'lim berayotganingizga e'tibor bering. Bu oilaviy qadriyatlar, tamoyillar. Agar endi yahudiylar nima uchun kuchli, mashhur va boy ekanligini umumlashtirsak, ularda to'g'ri qadriyatlar shakllangan. Ularda tamoyillar paydo bo'lgan. Ular qandaydir sirli odamlar emas. Bu ma'lum tamoyillari saqlanib qolgan xalq. Shuning uchun biz hozirgina shu 8 tamoyil haqida gapirdik. Bu tamoyillar avloddan avlodga uzatiladi. Ular ona suti bilan farzand tanasiga singadi. Agar biz ham muvaffaqiyatli inson tamoyillarini farzandlarimizning boshiga quysak, bizning bolalarimiz muvaffaqiyatli bo'ladi. Agar biz kasallik tamoyillarini quysak, boshidanoq pul topish qiyinligi, amaldorlarning yomonligi haqida so'zlasak, bolalarimizdan o'pkalamasak ham bo'laveradi. Ularning hayotiga hayron bo'lmasligimiz kerak. Ular xuddi shunday axloqsiz bo'lib yetishadi. Axir boshqacha bo'lishi ham mumkin emas-ku. Bizning yashash tarzimizni ham bizga singdirishgan. Lekin bizda buni o'zgartirish imkoniyati bor. Biz endi o'zimizni o'zgartirishimiz mumkin. Farzandlar kelajagiga to'g'ri poydevor qo'yilishiga yordam bering. Bilasizmi?
men yahudiylardan, buddizmdan yoki yana kimdandir bularni olishni xohlamayman deyish ahmoqlik. Agar oltin loyda yotgan bo'lsa, men uni olaman, artib tashlayman va oltin yana jilo sochadi. Agar qayerdadir hikmat bo'lsa, men buni olishim va baxtli bo'lishimga yordam bersa, hayotimda qo'llashim kerak. Bu hayotga oqilona yondashuvdir. Videoga like bosing. Izohlarda o'z fikr mulohazalaringizni qoldiring. Expert Media kanaliga obuna bo'ling. Eng qiziqarlilari faqat bizda.